Assalomu alaykum, qadrli futbol ishqibozlari, eng so'nggi yangiliklar bilan yana sizlar bilan futbol olami kanali. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Biz video rolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMA silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Futbol olami yozda Newcastle jamoasi a'zosiga aylanishi mumkin bo'lgan murabbiy va futbolchilar borasida fikr almashadi. Tez orada APLning eng badavlat klubiga aylanishi kutilayotgan Newcastle trend mavzuga aylanib bo'ldi. Yevropaning turli nashrlari ham yulduz futbolchilarni tumanli Albionga katta pullar evaziga yo'l olishini taxmin qilish orqali intrigani yanada oshirmoqda bugun. Shu mavzu haqida suhbatlashib o'tamiz. Qonunda boshladik. Agar klubga katta pullar tikiladigan bo'lsa, birinchilardan bo'lib Steve Burrows ishsiz qolib ketishi turgan gap barchaning xayoliga birinchi bo'lib jamoa afsonasi Kevin Keegan kelishi mumkin, biroq ishoning, yangi Newcastle'ni shakllantirish uchun 69 yoshli Keegan biroz qaralik qiladi. O'z-o'zida Mauricio Pochettino bu o'ringa eng munosib ekanligini chuqur his etgan bo'lsangiz kerak. Yosh, g'alabaga chanqoq va kurashuvchan murabbiy o'rta mayona jamoalarni grantga aylantirish borasida benazir sanaladi. Bundan tashqari u tanlagan transferlarning deyarli 85% doimo nishonga tekkan. Britaniya nashrlari bergan xabarlarga qaraganda argentinalik murabbiy allaqachon yangi jamoasida kimlarni tarkibda ko'rish borasida bosh qotirishni boshlab yuborgan. Xo'sh, yozda Newcastle libosini kimlar kiyishi mumkin? Video davomida bilib olasiz. Filippine Pochettino Tottenhamda ishlab yurgan chog'lardayoq o'z jamoasida ko'rish uchun kurash olib borgan. Shaxsan o'zi qo'ng'iroq qilishiga qaramay, Filippe Bavariyada ijara asosida to'p surishni afzal ko'radi. Omadsiz chiqqan Myunxen safari, braziliyalikning transfer qiymatining tushib ketishi va Barselonaning katta pulga muhtoj ekanligini inobatga olsak, Newcastle Pochettinoning orzusini amalga oshirishi mumkin. Shunga qaramay, yarim himoyachi uchun kurash oson kechmasligi aniq. Newcastle faqat katta pullar bilangina Coutinho'ni o'ziga o'g'dirishi mumkin. Umuman olganda imkon bor ekan, kurashib ko'rish shart. Bu transferni amalga oshirish uchun Newcastle'da imkoniyat boshqa jamoalarnikidan yaxshiroq. Gap shundaki, Cavani yozda erkin agent maqomini qo'lga kiritadi. APLning yangi baquvvat klubi esa UEFA'ning fair play qoidasini buzmay turib, Uruguay futbolchini o'z safiga qo'shib olishga qodir. Qisqacharoq qilib aytganda, Newcastle'da Cavani'ni qo'lga kiritish uchun yaxshigina imkoniyat mavjud. Luka borasida Newcastle yaxshigina ter to'kishiga to'g'ri keladi. Gap shundaki, serbiyalik forward bilan bir yo'la bir nechta APL klublari qiziqish bildirmoqda. Ular orasida Newcastle'ning ham bor ekanligini inobatga olsak, Yovich uchun kurash oyoqsiz ketishi aniq. Fekir Betis uchun keragidan ortiqroq yaxshi futbolchi ekanligini bir mavsumdayoq isbotlab qo'ydi. Fekir ayni damda Ispaniyani tark etishga tayyor. Qahramonimiz o'z kuchiga ishonch hosil qilgach, tumanli Albionda o'z kuchini sinab ko'rishga qarshi emas. Aslida Fekir bilan Arsenal muzokaralar olib borgan bo'lsa-da, Betis bilan uning transfer borasida kelishuvga erisha olmadi. Endilikda Newcastle Betis istagan pulni berishga qodir. Boz ustiga, yangi loyihaning yillik ishtirokchisi bo'lish La Liganing kuchli o'nligidan joy olish ancha obro'li. Aurelio De Laurentiis Senegalli himoyachi bilan bir necha yillardan beri top klublar qiziqayotganiga qaramay uni jamoada olib qolishda davom etmoqda. Boz ustiga Kulubaliyaning shartnomasi 2023 yilga qadar mo'ljallangan bo'lib, uni Napolidan kuch bilan tortib olish juda mushkul. Tris Mertens borasida bunday deya olmaymiz. Yozda erkin agentga aylanishi aniq bo'lib ulgurgan belgiyalik futbolchini qo'lga kiritish uchun Newcastle'da imkoniyat yuqori. Moliyaviy krizisdan chiqqan klublardan sezilarli darajada yuqori maosh belgilangan shartnoma taklif etilsa, Mertens o'zining so'nggi mavsumlarda yaxshigina pul ishlab olishdan bosh tortmasligi mumkin. Aslida Newcastle'ning kimni xarid qilishini oldindan aytish juda mushkul. Gap shundaki, jamoa yuqori darajadagi ijrochilarga og'iz solishni boshlab yubordi. Boz ustiga, barcha klublar pul bilan muammolarga duch kelgan chog'da katta sahnaga chiqqan Newcastle'da ajoyib tarkib yig'ib olish uchun imkoniyat mavjud. Barchasi bu futbolchilar qanday kaliberda bo'lishi va ularning transferda mantiq bo'lishi talab etiladi. Agar jamoa postiga shaxsan Pochettino keladigan bo'lsa, jamoaning transfer bozoridagi ishlar ham ancha oldinga siljishi turgan gap.
Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.